Mana bugün yurtimiz bo'ylab o'tkazilayotgan yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz shiori ostida o'tkazilayotgan chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikka viloyatdan fluorografik, mammografik hamda oftalmologik brigadalar jalb qilingan holda viloyat mutaxassislari, nevropatolog, kardiolog, endokrinolog, lor vrachlari, UZI, EKG, BOMSO tibbiyot punktida chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikda ishtirok etmoqda. Bu o'tkazilayotgan chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan asosiy maqsad xalqimizga tibbiyotni yaqinlashtirish, aniqlangan kasalliklarni erta aniqlash, aholini ijtimoiy yordamga muhtoj qatlamiga dori-darmon ta'minotini yaxshilash maqsadida tashkil qilingan. Hammamizni xabarimiz borki, mana 120 turdagi dori-darmon xalqimizga bepul tarqatilmoqda. Ushbu chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikda aniqlangan bemorlarga tegishli dori-darmonlar bepul tarqatilmoqda. Assalomu alaykum aziz doktorlarimiz. Assalomu alaykum avvalo prezidentimizga sog' bo'lsinlar, dunyomizni tinch qilsinlar, bala chaqasi amon bo'lsin. Shu O'zbekistonimizni balam nimalarga ko'tarsin. Iloyim dunyomiz tinch bo'lsin, bala chaqam bo'lsa avvalo doktorlarimizga ham rahmat. Iloyim dunyo bo'lsa hammalar sog' bo'linglar, amon bo'linglar. Prezidentimizga rahmat. İloyim baraka topsin. Şu dünyamız tüm sahla bitip düşenge şükür ona kılalım.